Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Mana kamoldan so'ragan hujjatlaringiz. Qanaqasiz, g'ulom aka, charchamayapsizmi o'zingiz? Ha, rahmat. Xudoga shukr, ishlayapmiz. Suv iching, g'ulom aka. Ha, rahmat. Chanqagandirsiz? Ichgandek bo'ldim. Ko'cha issiq. Xullas aka, sizga bitta iltimos bor. Xo'p. Qo'limdan kelsa gap yo'q. Xullas qo'lingizdan keladi. Mashin yil bitta degan, birinchi 10 taligiga kirgan uylarni bittasini bitta yaqin tanishga qilib berish kerak, aka. Ikkita sanuzeli bo'lish kerak faqat. Eng katta kvadratligi bor ani to'r xonali. Tushundingizmi, aka? Past etajdagilardan. Ha, oldidagi past etajdan qilib berish kerak. Ulardan ilojisi yo'q. Keyingi yilgisidan bo'lsa amallasa bo'ladi. Bu yilgi uylar hammasi sotib bo'lingan. O'zingizga ham xabaringiz bor-ku? Qanaqasiga iloji yo'q, aka. Siz bilan bizni bitta joyda ishlab turib, bitta shu uyga eplomasak, qanaqa qilib, nima qilib yuramiz, aka? Uyalmaysizmi? Endi ro'yxatingizdagi odamlarni boshidagilarni bittasini orqaga qo'yib yuborasiz, aka. Iloji bor-ku. Nimadir bahona topib yuborasiz-da endi. Men bunaqa ish qila olmayman. Agar bunaqa ish qilsam ham, Murodni xabardor qilib, keyin qilaman. Nimaga Murod? Murod kim o'zi bu yoqda? Kim bo'lardi? Rahbar. Men kimman unda? Meni bu joyga Murod olib kelgan. Murodni xabarsiz bironta ish qilmayman. Agar bilsangiz, g'ulom aka, bitta qozonda ikkita qo'chqori kallasi qaynamaydi. Siz bilan men bunaqa deb kelisha olmaymiz. Boshida aytganman. Kelishib ishlaydigan bo'lsa, marhamat, ishlaymiz. Bo'lmasam o'zingizga boshqa ish toping deyoraman, aka, xafagarchilik bo'lmasin. Bu joyga meni Murod olib kelgan. Ishdan bo'shatsa ham, Murod bo'shatadi. Siz qo'lingizdan kelganini qilavering, xo'p? Hali shunaqa qilaman. G'ulom, g'ulom. Ha, aka. Ye, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Qalaysan o'zing? Tinch, xudoga shukr. Nima gaplar? Tinch? Ha, tinchlikmi? Maslahatli ish bor deding. Ha, maslahatli ish bor edi, aka. Qanaqa maslahat kerak, ukam? Gapir. Xullas. Anu Shahlo bor-u, bizlar bilan ishlaydigan. Xo'sh. O'sha qizda ozgina ko'nglim bor. Yaxshi. Shu qizga uylanmoqchiman. Juda ham yaxshi. Men nima qilay? Uylantirib qo'yayman. Ya. Oke, pulingiz bo'lganda o'zingiz uylanardingiz-ku. Ya, hazillashma, ko'nglingizga olmay. Xullas, aka, uyimizdagilar u qizni olib berishga qarshi. Adam oyoq tirab turib o'rganlar, "Yo'q, u qizga uylanmaysan." Onam bo'lsa, "Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Aktrisa qiz, aktrisani biz kelin qilamizmi?" deb qo'yardi, qo'ymay yo'q deyshotdi. Shunga boshim qotib qolgan. Nimani maslahat berasiz, aka? Endi nima deyman, ukam? Ota-onaga qarshi borib bo'lar ekanmi? Ha, endi yo'q deyshotgan bo'lsa, balki taqdirmasdir, ukam. U qizga ham sekin gaplashib shuni tushuntirib qo'y. Endi u qizam sendan umidvor bo'lib yurmasin. O'zini yo'lini topsin. Ya. Umidvor bo'ladi-da, aka. Siz shunaqa deyos. U qiz meni deb karyerasidan, hattoki kerak bo'lsa, kastingdan o'tgan o'sha Rossiyada boshlanayotgan syomkasidan kechib keldi. San'atini tark etib, hamma narsadan kechgan bir paytda, "Men endi to'r kelmaymiz bir-birimizga. Sen to'rsi yo'lingni topa qodib, shunday ketavermayman, qoldidan." Seni deb shuncha narsadan kechib keldim rostdan ham, karyerasidan. Ha? Meni deb kechdi hammasidan, aka. Sen shu gaplarga ishonmaymi? Ya. Ne ishonmayman, ko'zim bilan ko'rdim. Nimani ko'zing bilan ko'rding? Rossiyadan
hamma narsadan kechib kelayotganini ko'rdingmi? Yoningga yugurib kelayotgan ekanmi hamma narsadan kechib? Yo'q ey aka. Jayendi unaqa emas-ku. Lekin rostdan man deb kechib keldi de aka. Menga qara, Nortoy, senchi yaxshilab surishtir. Bil, nima bo'lgan? Balki shundoq ham uni syomkadan haydab yuborishgandir. O'zi shundoq kelib, seni bahona qilib irgitib olmoqchidir, qattan bilasan. Nortoy, ukam. Ayol kishining makri 40 ta tuyaga yuk bo'ladi, ukam. Sen hayot qurishdan oldin hech qachon shoshmagin. Yaxshilab surishtir. Bil. Kenchi, bu uylanish, xotinlash. Qo'y bozordan qo'y olish emas. Yoqmasa, keyingi yakshanba olib chiqib sotib yuborsang. Surishtirib, bilib oladi, ukam. To'g'ri aytasiz. Yo'g'ini o'ylamagan ekanman, aka. Mayli. O'ylab ko'ramiz. Hayde, mashinangiz ketdikmi? Ketdik. Yomon qorin ochdi lekin, aka. Ey xudoyim, meni taqdirim, keyingi hayotim nima bo'ladi? Agarda Nortoy hamma haqiqatlarni bilib qolsa, uni ko'ziga qanday qarayman? Yoki meni bu holatga solgan insonlardan o'chim olaman. Borib, hammasini ustidan bitta-bitta yozib bersammikin? Balki shunda yaxshi bo'lar. Agar shunday qilsam, eng birinchi bo'lib o'zimga dushmanlik qilgan bo'laman-ku. Meni hayotim nima bo'ladi? Otam meni oq qiladi. Onam yuzimga qaytib qaramaydi. Keyinchi? Keyin nima bo'ladi? Qani meni aktrisa bo'lish orzularim? Qani meni niyatlarim? Qani meni oilam? Endi nima bo'ladi? Ey Alloh, o'zing yo'l ko'rsat. Eng yaxshisi men uchun eng to'g'ri yo'l Nortoyga turmushga chiqish. Vaqt soat kelib, bilsa ham, balki meni kechirar. Barchasi izga tushish uchun hayotimni saqlab qolish uchun harakat qilaman. Voy bechora. Mana bu. Tumor ham senda bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lim keldingmi? Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Nodiy qalaysan? Yaxshi, rahmat, o'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Nima ko'ryapsizlar? O'tir, o'tir, kino ko'ryapmiz. Ha. Dadam uxlab qoldilarmi, oyi? Nuqul kino ko'raman deydilar-da uxlab qoladilar. O'tir, o'tir, yaxshi kino bo'lyapti, o'tir. Yo'q. Oyi, hozir sizlarga bitta narsa ko'rsatmoqchi edim. Dadam uyg'oting. Bolam, nimani ko'rsatasan? Nimaga uyg'otaman? Qo'y uxlasinlar. Charchaganlar. Uyg'onganlarda ko'rsatarsan. Uyg'onishlariga arziydigan narsa. Uyg'oting, uyg'oting. Dada. Uf, dadasi. Dada. Hay dadasi. Dadasi. Qaravari. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir nimalar deyapti. Nima deysan? Dada, sizlarga bitta narsa ko'rsatmoqchi edim. Shunga men bilan hovliga chiqinglar. Nima ko'rsatasan? Shu yerga olib kelib, shu yerga olib kirsam bo'lmaydimi? Bu yerga olib kirib bo'lmaydi-da. Katta narsa. Voy o'li. Nima u? Surpriz. Qanaqa surpriz aka? Sen ham yur chiq, ko'rasan. Yuring, yuringlar. Yuring, yuring dada, turing. Tur, tur, tur. Yur Nodiy, sen ham ko'rasan. Yuring dada, yuring. Qo'ydingu? Dadasi, turing, turing. Birinchi dadajon. Kelinglar. Voy, shu kinoni ham ko'rsatmading-a? Kelinglar. Voy, aka. Chiqing dada. Oyi. Nima ekan? Yana nimalarni boshlab yuribsan? Ha? Kimning mashinasi bu? Agar esingizda bo'lsa, anunda aytgandim. Arab shayxlariga men ishlarim ma'qul keldi. Xaridor bo'lib qolishdi degandim, esingizdami? Xo'sh. Xullas, shulardan mukofot pulini olgandim. O'sha pulga borib, shu mashinani sotib oldim dedi. Voy. Voycha. Shu mashinani siz haydab yuring. Ha,
sizga juda ham yarashadi. Dua kılın. Ha? Dua kılın. Amin. İlahım. İlahım. Bereket ol oğlum. Dede. Yakşı kullar izge haydi. Mübareği boşa. Oye. Dedeciğim. Bala. Umringdan baraka top, oğlum. Umringdan baraka top. Rahmat. Bizni juda xursand qilding. İlohim. Bizga qilganlaring. Farzandlaringdan. İlahım, Allah'a şükür. Rahmat aka. Rahmat. Şükürlerge yetkizgen. Allah'ımge şükürler bolsun. Yürüyün Oya. Endi seriyalizi bemalol ko'raveray. Keling. Sovg'a bo'lsa, sovg'a bo'ldi-da. Ha, Mansurxon aytgan joyga keldim. Internet reklama deb yozib qo'ygan joydaman. Xo'p, xo'p. Hozir kiraman mana. Çumadım. Kimin maşinası bu? Uf, şu yerge hem koyup getirdi mi? Ey, kimin maşinası? Uf. Şu yetmeye turgandi. Odamam shunaqa befarosat bo'ladimi? Hey hey, sekirro seni. Jamunaqa tepib tashlash shart emas. Sizning mashinangizmi bu? Ha, meni mashinam. Shu yerga ham qo'yib ketasizmi mashinangizni? Shuncha joy qolib, meni mashinam orqasiga qo'yasizmi? Tezroq oling mashinangizni, men shoshib turibman. Voy, bu bo'ldi namuncha. Bilmay qo'yib qo'yibman, uzr. Şunu endi urushib tepib tashab topalon qilish shartmi? Shunaqa-da, men simislamatiz. Sal qolsa oynalarni sindirib tashirdingiz. Gap bu yerda matizligida emas. Sal farosat ishlatish kerak. To'g'ri kelgan joyga qo'yib ketasizmi? Pravani sotib olganmisiz, o'qiganmisiz o'zi? Uzr, uzr, singlim, bilmay qolman. Bu ko'chani, yo'llarni ancha bo'ldimi sotib olganingizga? Xuddi ko'cha siznikidek xo'jayinchilik qilasiz. Hadib gapiravermasdan mashinangizni oling. Ishga ketishim kerak. G'alcha.
Voy yaxshi qiz. Sizni xafa qilish niyatim yo'q, lekin mashinani kalit qolib ketdi. Nima? Hazillashyapsizmi? Oliy mashinasi. O'ynashyapsizmi? Menda nima xohlayapsiz o'zi? Men hazillashaman, kalit qolib ketibdi. Kim siz menga siz bilan hazillashaman? To'g'risini aytaman, kalit yo'q. Qanaqa qilib ochaman? Yo tishimni ochaymi? Yo itarib, itarib ham bo'lmaydi. Umrimda sizdagi bezbet odamni ko'rmaganman. Menga qarang, men ishga shoshayapman. Oling mashinangizni. Qo'lingizdan kelsa o'zingiz oling. Qanaqa qilib olaman? Nima qilaman aldab siz? Niyatingizni. Yaxshilikcha mashinangizni oling deyapman. Men sizga aytaman, kalit qolib ketdi. Qanaqa qilib olaman? Qanaqa odamsiz, ishga kech qolyapman axir. Bo'ldi, namuncha vahima qilasiz. Lekin bitta narsani unutar ekansiz. Nimani? Bitta sehrli so'z bor, uni ham unutadi, siz ham unutib qo'yar ekansiz. Menimcha sizning lug'atingizda unaqa gap yo'q. Yo, umuman o'rgatishmagan. Nimalar deyapsiz? Qanaqa lug'at? Iltimos degan so'z bor, eshitganmisiz? Iltimos. Mashinangizni sal chetroqga olib turing, desiz, allaqachon olib qo'ygan bo'lardim. Yo'q, shunaqami? Shunaqa izzat talabmisiz? Iltimos, mashinangizni olib tursiz. Shoshib turgandim. Ketib oling, xo'pmi? Bu boshqa gap. Hozir olaman. Bu Tracker, bu mashina Sparkning akasi, Captivaning ukasi hisoblanadi. Chunki aynan Sparkning shoxi bunda ham bor, Sparkning antennasi bunda ham bor. Eng qizig'i, mana bu dvornik qaysi mashinadan olinganini hech kim bilmaydi. Sayfulla aka, assalomu alaykum, yaxshisiz, charchamayapsizmi? Samir, qalaysiz, yaxshisizmi? Ha, rahmat. Yana o'sha videoni olyapsizlar. Ha, ikkinchi qismidan olganmiz. Aka, ko'rdingizmi Shahnoza bilan Ozodani urushayotganini? Yo'q. Mana ko'ring. Nega urushadi ular? Internetda hamma joyda aylanib yuribdi aka. Nima bu ahvol aka? O'zbekmiz-ku. Qiz bolani qilib turgan ahvolni qarang aka. Shunga ishondingmi? Mana buni qara aka. Shunga ishonibdi. Bu PR. Javohir. Qora PR bu anu, chorni PR deydi-da. Bular o'zi chin dugoni. TikTokda bir-biri bilan urushib mashhur bo'lishmoqchi anu. Prosta PR-da. PR-ga ham o'xshamayapti-da. Sayfulla aka, siz o'rtamizda eng kattasisiz. Ko'pni ko'rgansiz. PR bo'lsa ham ularga borib, gapirib tushuntirib qo'ysiz yaxshi bo'lardi aka. Bo'ldi. Endi har holda musulmonmiz. Bu gapingda jon bor. Endi to'rtta odam like bosish uchun bu ishni qilish yaxshi emas aka. To'g'ri aytasan. Endi shunga ham bir-biri bilan it mushuk bo'lib yuradim aka. Bo'lmasa Javohir qara. Sans qilib bo'g'ilma. Hozir mana shu narsani bitta kadr qoldi, olib olamiz mashinani. Keyin o'zim ularni chaqirib, yaxshilab quloqini cho'zib qo'yaman. Boshqa unaqa ish qilmaydigan. Unda chetroqda kutib turaman. Bo'ladi, bo'ladi. Savungacha suv olib kelib turing chola. Xo'p, xo'p. Samir, kadr bormi? Aynan mana shu mashinaning shofyor tarafida ushlagichlari bor. Ayting nimaga? Nimaga? Prikolnada. Bo'ptaki uzr. Xo'p, oyi. Xo'p dedim-ku. Xo'p. Shunchaki shopa bilan xazlashgandik. Bunchalik bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Bo'pti, uyga boring, hammasini tushuntirib beraman sizga. Ana. Niyatingizga yetdiz, Shahnoz opa. Ana endi hammadan telefon bo'lib yotibdi. Uyga borsam akam o'ldiraman deyapti. O'ldiradi. Kesin telefoningni olib qo'yaman deyapti. Uf. TikTok tugul, endi Telegram ham kira olmayman. Sizning sharofatingiz bilan shu narsa. Men ham shunaqa bo'lishini xohlabmanmi? Menga ham hozir oyim telefon qilib bir dunyo gapni gapirdilar. Nega biznikilar bunaqa narsani tushunmaydi? Qabul qila olmadi hech kim, ko'rdingiz? Hech kim o'ylamadi buni PR deb. Hamma urushyapti deb o'ylayapti. Nima qilamiz? Uzr so'rab, hazil edi deb video qilamizmi? Yo'q, endi kech. G'isht qolipdan ko'chib bo'ldi. Hech kim ishonmaydi. Hech kim ishontira olmaymiz endi. Foydasi yo'q.
Eh, essiz, shuncha odamlarim bor deya. Reklama keltiruvdi. Endi reklama ham yo'q, piarni deb. 3-4 so'm pul keltiruvdi shu TikTokda. Rahmat sizga Shahnoza opa. Bir umr minnatdorman sizdan. Kesa turma hadi. Ana ular ham kelyapti. Xos kelib olib bular ham aql o'rgatadi. Yaxshi sizlar bola charchamayapsizlarmi? Nima qilib ishkalqa yuribsizlar? Agar sizlar ham piarmas haqida gapirmoqchi bo'lsangiz, iltimos, o'zi mashitimizda turibdi, kerak emas. Sizlarniki ortiqchalik qiladi hozir. Hali bu piarmidi? Men senga nima dedim? Bular piar qilyapti. Ikkalasi shunchaki like, prosmotr yig'ish uchun, tanil olish uchun bitta piar qilyapti, demadim? Sen bo'lsa siqilib o'ylab yuribsiz. Endi odam yig'ish uchun, rekomendatsiyaga chiqish uchun bunaq qilish yaxshi emas-da, qizlar. Qiz bolasizlar, o'zbeksizlar. Sen osmondan tushganmisan? Sen ham shu sohaning ichida yurib turib, shu gapni gapiryapsanmi? Nima qildi shunga? Xo'p, bitta biz shunaqa qilayotgan ekanmizmi? Hamma shunaqa qilyapti. Buni uyati yo'q, aybi yo'q. Hamma qilgandan keyin qilamizda. Endi hamma degani siz emas-ku Shahnoza. Endi bittasi tomdan kalla tashsa, siz ham tashamaysiz-ku. Sal ko'zingizni kattaroq ochinglar. Qiz bolasizlar, musulmonsizlar. Bo'ldi, yig'ishtiringlar bunaqa narsani, kelajakni o'ylash kerak. Bo'ldi, bola, iltimos, o'zi yetarlicha bo'ldi. O'zi bunaqa ahmoqona jinnisang'i qiluv bir kimdan chiqdi? Qaysi biringdan chiqdi o'zi? Mendan chiqdi. Nima edi? O'zim ham sandan boshqa o'zi hech kim bunaqa ish qila olmaydi. Faqat sandan chiqadi bunaqa qiluvlar degandim. Ha, mayli, men shunaqa jinnisang'iman. Bo'ldimi? Mana yaxshi ish qilmayapsan-da. Oldinglarda o'chirib tashlayman hozir hammasini. Videoni ham, o'sha TikTokni ham qaytib meni ham ko'rmaysizlar. Shunaqa qil, o'chirib tashla. Niyatlaring shumidi? Marhamat. Marhamat. Mana. Bo'ldimi? Qaytib meni ko'rmaysizlar. Bo'ldi, bolalar, sizlar mo'sha. Sog' bo'linglar. Bizga senga yaxshi bo'lsin. Shahnoza. O'g'illaring bo'ldi, qo'yur, ozodi. Javohir bo'ldi. Shu kerakmidi, bolalar? Ertaga yana qaytib keladi o'zi. Yana TikTok ochib beringlar deydi. Bu yengil emas-u, bo'ldi, qo'yib ketursin. Keyingi safar o'ylab ish qillaring. Yaxshi ish bo'lmadi lekin. Mayli, ahamiyat bermalaring. Yurlaring, ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, nima xizmat? Sarvar kerak edi. A, Sarvar akam yo'q edilar. Hali kelmadilar. Nima xizmat edi? Hech qisi yo'q, xonalari qaysi biri? Mana to'g'rimizdagi. Yaxshi, kelguncha xonasida o'tiraman. Yo'q, kirish mumkin emas, to'xtang. Voy, hoy, to'xtang. To'xtasizchi? Nimaga kirib ketyapsiz? Mumkin emas dedim-ku sizga. Menga qarang. Nega asabiylashasiz? Keyin nega qo'limdan tortasiz? Men bu yerga o'ynagan emas. Ish bo'yicha kelganman. Keyin bilib qo'ying, o'zingiz uchun. Men ham shu firmada ishlayman. Faqat boshqa filialida. Meni tanimaganingiz bu meni xatoim emas. O'zingiz aybingiz. Xohlasangiz, Sarvar akangizdan qo'ng'iroq qilib so'rab ko'ring. So'rayman. Hozir to'xtab turing. Alo. Assalomu alaykum, Sarvar aka. Sizni so'rab kelishgan ekan. Yo deyishimga qaramasdan xonangizga kirib o'tirib oldilar. Ismim Latofat Hamidova. Latofat Hamidova ekan. Yo'q. Xo'p. Nima dedilar? Xo'sh. O'tirursin bemalol deb aytilami? Ha. O'zi, siz kim bo'lasiz Sarvar akaga? Voy xudo. Bilasizmi, singlim, asabiysiz desam,
yosh bo'lishingizga qaramasdan xudoyim sizni xotiradan ham qisgan ekan. Hozir aytdim, birga ishlaymiz. Men boshqa filialda ishlayman va bu yerga ish bo'yicha kelganman. Ma'lumot yetarlidir. Boshqa savollar bo'lsa, marhamat, javobim tayyor. Ha, keyin, yanglishmasam, siz kelgan-ketgan odamlarga qarab turasiz, shundaymi? Suv puvob kirib, shunday ekan, boring. Yugurib borib, bir muzda suv olib kelib bering. Ko'ryapsiz, havo issiq. Kelgunimcha chanqab ketdim. Xo'p. Sizni hali ancha tarbiya qilish kerak ekan. Odamga qaraganda kulib muomala qiladi. Ayniqsa bunday nozik ishxonada. Boring. Vazifangizni bajaring. Xo'p bo'ladi. Oyog'im tayda o'ralashmasa deyish shunaqala. Sharmanda qildi-ku. O'rdonim, sa'jam bilan tushgan. Oyi, qanaqasiga jahldan tushaman? Qiz bola boshqa bilan ko'cha qo'yda ham urushib yuradimi? Indamam, men o'zim gaplashib qo'yaman. Ey, qo'y, men o'zim gaplashaman. Shu vaqtgacha indamadim. Mana ahvolim. Endi yosh yetdi-da, qo'yvergin. Buni dastidan chi? Mahallada bosh ko'tarib yura olmayapman. O'rdon, ozod o'zingni bos. Sening-ku axir. Bo'ldi oyi, endi siz aralashmang. Hozir kelsa, men o'zim bilaman u bilan qanaqa gaplashishni. Qo'yaman. Boshqa qilmaydi unaqa. Bunu şunda kaldırmayayım ben. Menge karı. Abadi